Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarim, obunachilarim. Hozirgi ochirimimni kommentariyada shunaqa iltimos qilishibdi, opajon, urushganlar, ajrashganlar afsuslanyaptimi deb ko'rib bering deyishibdi. Shunaqa ochirim qilishga qaror qildim talabalarga uchun. Qani urushganlar yoki ayriliqdagilar afsuslanishdan yoki nima harakati bor ko'rib olamiz. Ikkita variant qilamiz. Ikkita variantdan qaysi biriga energiya tushsa, shularni tanlaysizlar. Xo'p, 4 ta karta tashlaymiz. 4 ta kartadan qaysi biriga energiya tushsa, tanlaysizlar. Yana qo'shimcha kartalar ko'rib beraman tashab. 4 tadan karta tashlaymiz. Bu ikkinchi variant uchun edi. Qani tanlab bo'lgan bo'lsanglar, boshlaymiz. Birinchi variant, ikkinchi variant. Qani birinchi variantdan boshlaymiz. Ayriliqdagi inson hali ham sizdan umidini uzmaganligi, hali ham sizdan umid qilayotganligi, sizga tuyg'ulari borligi hali ham. Unda oilasida pul yetishmovchiligi bo'lganmi yoki pul uchun ayrilganmisizlar? O'sha o'zini oilasidagi nima deydi? Nimalari to'g'irlash uchun sizdan ketganligini aytyapti. Ya'ni pul muammosi bo'lgan birinchi variantni tanlaganlarda. O'sha pullari joyiga qo'yib olsam, hammasini o'rniga qo'yib olsam deb oilasini ko'proq o'ylagan, pulni o'ylagan, lekin hali umidini uzmaganligi sizdan. Sizni hayotingizga juda ham qiziqadi, sizni kuzatadi har doim, qiziqish bilan sizni kuzatishda, mansizlikda nima qilyapti deb har doim sizni kuzatadi. Ahslashmasligi ma'qul ko'ryapti, ya'ni siz bilan janjallashmasligi yoki janjallashgandan afsuslanayotganligini bildiradi. Lekin sizga hali ham qiziqishi borligi. Yana ozgina bir ikkita karta tashab ko'ramiz, ya'ni siz bilan bahslashmasligi ma'qul ko'rayotganligi, chunki sizdan hali umidi borligi bu insonni. O'z muammolari, bu insonda pulda muammo bo'lgan. Oilasini tanlashga to'g'ri kelganligi uchun ketganligini bildiryapti. Afsuslanishdan siz haqingizda ko'p o'ylayapti, ya'ni ko'p xayollar suryapti. Sizga intilishi bor, ko'p xayollari, siz bilan o'tgan kunlarni eslayapti, baxtli kunlarini. Sizga yana kelish xayolini suryapti. Ya'ni bu inson o'zini ustida ishlayapti, ya'ni sekin bo'lsa-da o'z maqsadiga erishish bu insonda. Ko'proq sizdan hali umidini uzmagan-ku. O'zimni maqsadlarimga erishib bo'lgandan keyin baribir qaytaman degan umid bor bu insonda, hali umidini yo'qotmagan, lekin yuragi og'riyotganligi, sizni sog'inayotganligi yoki o'sha urushganligingiz uchun siz bilan urushganligi uchun, ayrilgani uchun bunda xafagarchilik yoki oilasida pul yetishmovchiligidan ozgina qiynalayotganligi, hayotdan charchaganligi, o'zini ayblayotganligi, sizsizlikda unga yaxshi emasligi. Lekin u kuchli inson ekan, kuchli shaxs, maqsadiga erisha oladigan shaxs. Ya'ni u umidini uzmagan, hali sizdan umidi bor. Ishlarini o'zini yo'liga qo'yib sizga qaytmoqchi bo'lyapti bu shaxs. Ya'ni uddalay oladi. O'sha nimaiki maqsad qo'yib, o'sha orqali sizdan ketgan bo'lsa, bu inson o'z maqsadiga erisha oladigan inson ekan. Birinchi variantni tanlaganlar qiynalyapti, lekin sizni har doim kuzatyapti, o'ylayapti. O'sha kunlar, siz bilan o'tkazgan yaxshi kunlarni har doim eslayapti, lekin ketishga majbur bo'lgan ekan bu sizdan. Birinchi variantnikini ko'rdik, endi ikkinchi variantnikini ko'ramiz. Ya'ni sizlarda munosabatda to'xtash bo'lganligi, munosabatingizda to'xtaganligi, yangi etapga o'tish kerak bo'lganligi, u sizni har doim kuzatayotganligi, internet tarmoqlari orqali yoki sizni har doim kuzatayotganligi.
munosabatinglar to'xtaganligi, sizni lekin kuzatayotganligi, sizni har doim kontrol qilishni yaxshi ko'rgan, kontrol qilgan, balki shuning uchun urushgandirsizlar. Bu inson kontrolni yaxshi ko'rganligi, lekin o'ylamay qaror qabul qilganligi, ketib qolganligi, o'ylab o'tirmay shartta ketib yuborganligi ikkinchi variantni tanlaganlar. Sizni ko'p kontrol qilgan bu inson, kontrolni yaxshi ko'rgan inson bo'lgan u, lekin sizni hali ham kuzatishda. Munosabatinglar lekin tugagan yoki yangi etapga o'tgan bo'lishi mumkin. Hozir yana ko'rib olamiz. Ikkinchi variantni tanlaganlar. Afsuslanish bormi bu insonda? Sizsizlikda nima qilyapti bu inson deb ko'rib olamiz. Ozgina sizga nisbatan qo'rquvlari bor, shubhalari bor. Ya'ni chunki sizni kuzatyapti, bekorga kuzatmayapti, chunki qo'rquvlari bor. Shuning uchun sizni kuzatyapti. Qayta yarasha olamanmi, meni qayta qabul qiladimi degan qo'rquv bo'lishi mumkin. Lekin bu inson oqko'ngil inson ekan. Intiladi, sizga intilishi bor bu insonni. Izlanuvchan inson, siz tarafga har doim yo'l izlaydi, yo'l izlab topadi, tavakkal qiladigan inson ekan. Kuchli inson bu inson, ya'ni o'z qarorini qo'ya oladi, ya'ni harakat qila oladigan inson. Ba'zida afsuslanish bor bu insonda, chunki juda afsuslanyapti sizdan ketganda, sizga hech qatga qaramasdan sizdan ketib yuborganligi buni ko'p xafa qiladi, ko'p o'ylantiradi. Chunki hech narsani o'ylamasdan u ortga ketdi. Shundan afsuslanish bor bunda. Qo'rquvlari bor, ozgina shubhalari bor. Ya'ni afsuslanyapti. Haqiqatni ko'rmay ketib borgani uchun bu insonda afsuslanish borligi. Ko'p o'ylanayotganligi, yo'l izlayotganligi, lekin bu inson juda aqlli insonligi, dono insonligi, yo'l qidirayotgani, ya'ni siz tarafga yo'l qidirayotganligi. Chunki bu insonni sizga tuyg'ulari hali bor, sizni kuzatishda. Afsuslanish bor bu insonda ham. O'ylab qaror qabul qilmoqchi. Ya'ni adolatli bo'laman, sizni kontrol qilaman deb sizni yo'qotganligi. Befarqlik qilib sizni yo'qotib qo'yganligi. Tanganing ikki tarafini ko'rmaganligi uni afsuslantiryapti. Ikkita karta tushib ketdi. Bu insonda qo'rquvlari bor sizga nisbatan, lekin sizga nisbatan yo'l qidiryapti bu inson. Xafa, lekin yo'l qidiryapti. Yo'l qidirib izlanyapti, ya'ni ko'p o'ylanyapti. Ikkinchi variantni tanlaganlar. Afsusda, siz bilan ajrashganiga, sizdan ketganligiga afsusda. Hammasini o'zi buzib qo'yganidan afsuslanyapti. Ikkinchi variantni tanlaganlar. Lekin yo'l qidiryapti, siz tarafga o'ylanyapti. Bugungi ochig'imiz shundan iborat. Birinchi variant, ikkinchi variant. Nima demoqchiman? Har doim ketish kerak bo'lgan insonni ketishiga yo'l qo'yib berish kerak. Bu hayotga, har bir hayotimizga kirib kelgan, bizga kirib kelgan insonlar bizga nima deydi? Qaysi birdir inson saboq uchun kirib keladi, qaysidir inson dars uchun, qaysidir inson bizni to'g'rilash uchun xatolarimizni. Haqiqiy chin siz yoningizda qoladigan inson albatta kirib keladi. Ketish kerak bo'lgan insonni ketishiga yo'l qo'yib berish kerak. Rahmat hammalarga.